Davlatimiz rahbari yoshlar bilan uchrashuvda ta'kidlaganidek, bugungi kunning muvaffaqiyat formulasi ertangi taraqqiyotning mustahkam zamini 3 ta eng muhim ustunga tayanadi. Bu bilim, kasb va texnologiya. Mening niyatim har bir yigit-qiz ana shunday imkoniyatga ega bo'lib, hayotda munosib o'rnini topsin. Muxbirimiz aynan yoshlardan biri haqida lavha tayyorlagan. Toshkent shahridagi Prezident maktabining 11-sinf o'quvchisi Pahlavon G'ulomov davlatimiz rahbarining shaxsan qo'llaridan davlat mukofotini qabul qilgan baxtli yoshlarimizdan biri. U ilm-fan, ta'lim va jamoat ishlaridagi faolligi uchun Mard o'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlandi. E'tiborlisi, Pahlavon bu yuksak e'tirofga hali o'quvchilik davridayoq sazovor bo'ldi. Davlat mukofotini davlatimiz rahbarining o'zlaridan oldik. Va ular bilan ko'rishish o'zi bir hayajon bo'lsa, davlat mukofotini ulardan olish o'zi bir boshqacha hayajon bo'ldi. Davlatimiz rahbari kecha 50 ga yaqin tashabbuslar aytib o'tdilar va bularning har bittasi yoshlarning muammosini hal qilish uchun edi va davlatimiz rahbari shu yoshlar uchun juda ham qayg'urishlari, o'zi umuman bizlarni shu O'zbekiston yoshlarini juda yaxshi ko'rishlari juda ham hayratlanarli. Hurmatli prezident biza yoshlarga juda ham ko'p imkoniyatlar yaratishga harakat qiladilar. Va mana nutqlaridan ham, gaplaridan ham qanaqa g'amxo'rliklari, bizlarni qanaqa o'ylashlari va shu umuman shu har bitta O'zbekistondagi farzandlari mana shu kelajakda qiynalmasligi uchun, kamol topishi uchun, baxtli yashashi uchun va inson qadri uchun va umuman yoshlar uchun shuncha tashabbus aytib ko'rsatib o'tdilar. Pahlavon G'ulomov ijtimoiy tashabbuslari, ekologik loyihalari va erishgan yutuqlari bilan tanilgan faol yoshlardan. U maktab jamoasi bilan birlashgan Arab amirliklarida o'tkazilgan Shayx Zoid Al Nahyon nomidagi nufuzli mukofotning global o'rta maktablar nominatsiyasida g'olib bo'lgan. Taqdirlash marosimida davlatimiz rahbari shaxsan ishtirok etib, ularni ushbu yutuq bilan samimiy tabriklagan edi. Bugun esa bu yutuqlar navbatdagi yuksak e'tirof bilan davom etmoqda. Pahlavonning oilasida ham quvonch cheksiz, chunki farzand muvaffaqiyati ota-onaning eng katta faxri. Biz kuni kecha juda ham hayajon bilan kuzatdik va oilaviy hammamiz xursand bo'lib ketdik. Bu albatta quvonch, bu mamlakatning, nafaqat oilamizning, balki mamlakatimizning yoshlarining quvonchi. Chunki 1 yil oldin xalqaro tanlovga o'g'lim qatnashgan paytda men aytdim, zalda 10 mingta odam turibdi. Butun dunyodagi 5800 ta loyiha ichidan ular g'olib deb topilgan edi. Bolam 10 mingdan ortiq odam turibdi. Katta bir pavilyonda O'zbekiston bayrog'i ko'tarilyapti. Hayajonlanmadingizmi desam, o'shanda o'g'lim aytdilarki, "Ada, ko'rdingizku, meni orqamda o'sha yerda prezident turuvdilar. Men prezident orqamizda turibdi. Biz orqaga qaytmaymiz va hayajonlanmaymiz, dada, xalqaro maydonda ham." Bu juda ham katta so'zda. Yoshlarimizning orqasida bugungi kunda muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning o'zlari turibdilar va yoshlar prezidentdan ilhom olyapti, kuch olyapti. Muhtaram prezidentimiz tomonidan o'g'limiz G'ulom Pahlavonjonni yuksak mukofot bilan taqdirlanishi bu bizga juda ham xursandchilik bo'ldi. Hali ham hayajondamiz. Men ham pedagog sifatida, ham ona sifatida shuni ayta olamanki, hozirgi kunda davlat rahbari tomonidan ta'limda juda ham chiroyli, juda kuchli islohotlar olib borilyapti va bu olib borilayotgan islohotlar o'zini mevasini bera boshladi. Men buni misol qilib farzandimni ayta olaman. Mana shu farzandim har yili xalqaro olimpiadalarda, tanlovlarda, festivallarda ishtirok etadi va O'zbekiston bayrog'ini yuqori arenalarda ko'tarib kelishyapti.